Dumbalarini chiroyli qilib bo'lib, tarqatishga tayyor qilib qo'yildi, xudo xolisa. Jonivor charvini ham zo'r qildi, mashalloh. Jigarlari yaxshi chiqdi, xudo xolisa qurt-purtlari yo'q. Mana bu to'shi. Original chiqdi o'zi, original. Qo'yi o'zi mashalloh juda ham zo'r chiqdi. Alloh dargohida qabul qilsin. Bu akalarimiz juda tez-tez ehson qilishadi. Qo'yligi har doim sifat chiqib boradi mashalloh. Barakali chiqdi dumbalari ham.